Assalomu alaykum aziz atomchilar va YouTube kanalimiz a'zolari. Bugun mana 24 dekabr kuni va nihoyat bizda 1 yillik tadbir kechamiz boshlandi. Inshaalloh nasib qilsa, hozirda tayyorgarlik ko'rib bormoqdamiz. Mana 80 ta promotion sovg'alar bilan eng katta marralarga erishish uchun harakatdamiz. Xudo xolisa qizlarimiz asta-sekin kelib boryapti. Natijalar zo'r. İnşallah nasip qilsa. Barcha atomiga qiziquvchi O'zbekiston aholisini bizni atomiy komandamizga barchangizni taklif qilamiz va eng katta yutuqlarga, marralarga erishib, Star Masterlarda biz bilan birga bo'lishingizni tilab qolamiz. Ko'rdingizmi? Atomiy kompaniyasi zo'r. Zo'r. Iqbola komandasiga gap yo'q. Gap yo'q, zo'r gap.